Okeylar, lavs lavs. Alisher aka, assalomu alaykum. Biz bundan oldingi videoda eng chiroyli kommentariy yozgan insonga ushbu tort hadya qilamiz deyuvdi. Mana Alisher aka eng chiroyli kommentariy yozganlar, keyin eng ko'p layk yiqqan sizni kommentariyangiz bo'ldi. Aka, от души o'zingiz kutuvmidingiz shu kommentariy yozgan? Yo'q, kutmadim buni. Ha. Oldin yozishdi, keyin xursand bo'lib ketdim. Malika Sofiya jamoasidan. Aka, oilaviy kelasizmi yo do'stlar bilan kelib turasizmi menga? Endi kelamiz oilaviy. Endi kelasiz. Do'stlar bilan. Joningiz sog' bo'lsin. Yo'q edimi sizga Malika Sofiya? Yo'q edi. Bemalol bundan keyingi videolarga aka sizlar ham layk bosinglar. Hali o'yinli sovg'alarimiz ko'p. Ushbu videoni barcha lolali aka ukalarga tashlab qo'yinglar. Bundan keyin yangi yil yaqin aka tanlovda adashmay Malika Sofiyadan ajoyib tortlarni, shirinliklarni xarid qilsani bo'ladi.